Boşlandı mı? Da yetmişsen mi? Şu cöylerin, iyi ma bu te paşa kula yorum manıma, siyom ki böyle, ma stolla kara. E karoçi, yakıllarım, yakıllarım, zor laket etse de, zor havlu bu, paşa öldürür, yanına o alıp, nüme kuvvet edilse, atrafımda hazır, iki tane yalı paşalı köpeği koyacağım. Bu aşkhanesi eken, Toshkent şakar, Sergeli rayonu, zor Qo'shqo'rg'on mahallada, uch soti, olti xona bu oshxonasi plus palovoy отопление radiatorlar qo'yilgan hamma shkoplari bilan oxirigacha ko'ring kelishtirib berib yuboraman deyaptilar. Pas sekretu etaman egasiga pul zarur juda ham. Yuringlar. Yuringchi operator mana sanuzel xona. Zo'r dusha oyla qilingan hovlini qaranglar. Podvollari bor teylarida. Bu yerda 2 etaj, narxini ham aytaman. Yaqinlar, sizlar narxiga qarab o'tirmanglar. Hozir odamlar endi qo'ni qo'yishni mamuncha deyapti, muncha deyapti deb har xil narxlar qo'yishyapti. Sizlar o'zingizlar taklifingizni beringlar. Bu yerda 2 etaj bir 70-80% bitgan, malarkaga tayyor. Mana pod patologlari bitgan, suvoqlardan chiqqan elektrichestvo, atapleynalari, zinalari asnavni qora ishlari bo'lgan zalni qaranglar. 8 metrga 5 metrli zo'r suvolardan idealni patologlar qilib qo'yilgan hovli ekan. Bu yerda 2-chi etajga zinani ham qaranglar. 1 metrdan oshiq. Yuring operator bir ko'rsatiluvchi bir balkonlarga chiqib pastda 2 ta katta katta xona, tepada 4 ta ekan. Mana buni qaranglar hovlini. Kelishtirib berib yuboraman deyaptilar. Mana bu yerda panoramni qilib katta roman qilsanglar bo'ladi. Reshotka qilib balkon ham qilib qo'ysanglar bo'ladi. Tomlari ham mana rossiyskiy profnastillardan bo'lgan. Hammasi zo'r. Devorga o'rnatilgan konditsionerlar tashab ketaman deb did bilan qilingan. Bu yerda video obzor qilgan edim. Qaytadan qilyapmanmi? Значит, bilavering. Kamida 20-30% narxi tushganligini. Zo'r. Hamma strapilar, mana bu to'sinlarni ham yaxshilaridan qilingan. Yuring. Pastlarni, podvollarni ko'rsatinglar. Narxini, startovi narxini 140 ming dollar so'rashyapti. Siz bemalol telefon qilib 80 ming beraman, 100 ming beraman deb o'zingizni takliflaringizni bering. Lokatsiya zo'r, kanalizatsiya bor, gaz, svet, suv hammasi zo'r lokatsiyada. Mana agarota ham bor, podvollari bor. Mana bu yerda yozgi oshxona qilib olsanglar bo'ladi. Mana bu yerda ikkitalab yana sanuzel xonalari, tegi podvol. Chiroqlarni qani yoqilarmikin? Podvolga tushib bir ko'rsatib chiqing-chi operator. Mana bu yerdan ham bir papudi qarang, mana bu yerni bir ko'rsatib yuboringchi o'sha yerdan. Mana xonalari bor. Bu yerda mana yana bitta sanuzel xonasi, eshik tashqariga ochilar ekan. Ruchkasi bormi qani? Bo'l yopiq ekan. Tegida katta oshxonani tegida podvol, polni tegi podvol. Mana qaranglar zo'rligini. Telefon qilib takliflaringizni berib olib qolinglar. Toshkent shahar, Sergeli rayon. Shunda Qo'yliq 5-chi massiv orqa tarafida Qo'shqo'rg'on mahallasi, metro, Qo'yliq bozor, mashina bozor, ippodrom hamma yo yaqin zo'r lokatsiyada. O'zingizlar takliflaringizni beringlar. Mamuncha qo'limda bor, mamunchasini oyma-oy beraman deb kelishib ketsa bo'ladigan zo'r inson. O'zingizlar ehtiyot qilinglar, startovi narxini aytdim 140 ming lekin lokatsiyani aytdim. Endi bu yog'iga men ketdim. Sog' bo'linglar. Obuna bo'lishni unutmang.